Assalomu alaykum, o'zimizning Chorva YouTube kanali obunachilari, chorvadorlar. Bugun bir nima deydi, lirik chekinish qilishni niyat qilgandim. Anchadan beri bu niyatim bor edi. Bugun o'sha kun keldi. Lekin chorvaga oid, faqat qo'y yoki mol mavzusi emas. Chorvaga oid u, qo'y yoki mol mavzusi emas. Yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Buni deb maqtanishim asli to'g'ri kelmaydi, chunki bu ish meniki emas, dadamlarniki. Dadamlar umrlari uzoq bo'lsin. Endi hamma ishni qiladilar. Haqiqatda umrlari uzoq bo'lsin. Asalari masalasiga qanday qaraysizlar? Asalari yashiqlarimiz bor. Endi 20-30 atrofida bor. Shu o'zimizni Namangan, Toshkent Perevaliga toqqa chiqqanlar. Ana Shobada dahshat ob-havo. Hozir men sizlarga atrofni ham bir ko'rsatishga harakat qilaman. O'zi mana shu videoni olish uchun hozir qancha yerda bosib chiqqanimni ham ko'rsataman. Asallarimiz bor, asalini olishga kelganmiz. Shu bir miriqib, maza qilib video ko'rishinglar uchun. Asalari ham qiziq narsa. Allohning bir mo'jizasi. Bir mayda zarralardan tashkil topgan bir mukammal mavjudot deyish mumkin butun boshli bir asalarining uyasini. Nimagaki uni ichida bitta matkasi hali ona ari bo'ladi, malika ari. Qolgani hammasi ishchi arilar, erkak arilar. Qo'yinki juda bir mukammal mavjudotlar. Alloh taolo bizga shuni ne'mat qilib berganki, shuni asalini olishlik. Bu ham bir baraka. Qo'y baraka, asalari baraka. Asalarisi bor, qo'yi bor, qo'y boqadigan odamlar juda bir millioner bo'lib karlab haylab ketmasa ham, lekin cho'ntagida puli bor. O'sha puli barakali bo'ladigan odamlar deyiladi. Hop, hozir asli kun kech bo'ldi. Mana bugungi kunimiz 25-iyun. 25-iyun 19:31. Asli ertalabda kelganmiz, asallarimizni asalini oldik. Hozir videomizni boshiga sarlavha qilib shu videoni olishga shu yoqqa chiqib keldim. Bu videoni orqasidan ertalabga olib qo'ygan videolarimizni ulab turib kanalga joylaymiz. Hozir bir bunday atrofni ko'rsataman. Ob-havo, tabiat dahshat. Hozir bir tashqari atrofni ko'rsataman. Mana o'rtoqlar. Atrof muhit dahshat. Hayot qaynab yotibdi bu yerda. Shu tepasigacha chiqish niyat bor edi. O'zimiz ekan. Hozir biz asal olgan joyimiz sizlarga ko'rsataymi? Mana shu asallarni asalini olganmiz. Shu yerdan chiqib keldim hozir. Shu joyga. Uzoqligini qaranglar. Atrofni qaranglar. 5000 ta qo'ying bo'lsa, mana shu yerda madillang. Mana shu tabiat yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Barakasini bersin deb qo'yasizlar. O'zim eminda mana shu joyga balandlikka chiqib keldim. Mana shu videomizni boshiga bitta chiroyli sarlavha qilib video olishlik uchun. Kech bo'lib qorong'i bo'lib ketadimi deb cho'chigandim. Yo'q, hali yorug'. Video olishga imkoniyat bor. Atrofda suvlarda ovozi juda salqin joylar ekan. Ertosh degan joy ekan. Bu adashmasam Toshkent viloyatiga qaraydi. Xo'p. O'rtoqlar, buni ham videomizni ham juda cho'zib sizlarni medalanga tegish niyatim yo'q. Asallarimizni asalini olganmiz. Qo'ldan kelgancha kadrlarni qilib olganman. Shularni shu videoni orqasidan ulab joylayman. Ma'qul kelsa bittadan like deb bosinglar. Ma'qul kelmasa shunchaki miriqib
maza qilib tomosha qilsalaring bo'ldi. Menga shu kifoya. Asli qo'y temasi bor kanalda asarlarni joylash o'zi asli mantiqqa to'g'ri kelmaydi, lekin men именно obunachilarimni o'zi uchun, kuzatuvchilarimni o'zi uchun bir maroqli tomosha uchungina bu mavzuni, bu videoni qilyapman. O'shaning uchun ma'qul keltirganlar laykni bosib qo'yinglar. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga sekin asalni olishni birma-bir tartib bilan ko'rsatib boraveramiz. Ammo bu ishni zavqi o'ziga yarasha. Voydaxon aka ashinimda yondan ko'rsataylikdi. İçtili asal. Yarım 2 kilo bor mo'ljallab. Tepasidagilar asalni to'ldirib, lombog'i bekitib qo'ygan arilar. Bu bir Allohning mo'jizasi. Ubayda aka, mana matkasi chiqsa bir ko'rsating shuni ham. Alhamdulillah. Men nari keyingi semiyani ko'rsatamiz. Hozir buni nima qilib bo'ldik? Bu ishda ham lekin o'ziga yarasha qoidalari bor. Mana chiziqlarni ko'ryapsizlarmi? Asalni olib olib, mana shu ramkalar qaytib kelib aynan shu uyaga joylashish uchun belgilab olib, raqam qo'yib yo chizib, asalni olib bo'lgandan keyin ashetini olish kerak edi. 2 kilo bor. Mana shu joylarni olish kerak edi. Atrofidan bor. Mana asallarning onasi Makka deydi. Mana o'zi mana shu dumi uzun bo'lib turgani mana shu ona ari. Yaqinlashtirib ko'rsatma. Ha, mana ko'rinyapti. Ona ari. Bu endi shu nima deydi? Arilar poshsholigi bo'lsa, shuni poshshosida. Hamma narsani kontrol qilib, hammasini nazorat qiladigan ari mana shu. Bu yerda mana shu ari bo'lmasa, tartib intizomi buzilib, arilarimiz ishlashda sustlashib ketadi. Ko'paymaydi ari. Ari ko'paymaydi. O'sha Ubaydulla aka, endi sizlarda asli ota kasbi. Faqat matka ari tuxum qo'yadi, o'shani bolalarida hammasi. Ha, faqat shu matka tuxum uradi. Shu ko'payishi nimasi shu matka orqali bo'ladi. Qolgani ishchi ari, erkak ari bo'ladi bir topga. Holatini kelib chiqib shu orqali urchitgani erkak ari kerak bo'ladi topga. Qo'yilganda urchitib maqlinadi, unga kiradi. So'raganlarga, xudo xolasa, tog' asali bu mana hozir Perevalda, Namangan, Toshkent yo'nalishidagi Perevalimizda Yertosh degan joy deyildi. Ha, Yertosh degan joyda mana tog'ning orasida, buni отдельный tog'larda yaqinlashtirib, video qilib orasiga qo'shib beraman, xudo xolasa. Shuna niyat bor. Hali shifo baxshligi ham asalda juda nima. Mana kiyotlar qo'yingki, rosa dorivor o'simliklarni, gullardan nektarlarni yig'ib kelib, mana bu yog'i hamma yoq dorivor o'simliklar hammasi. Asal ham shunga yarasha dorivor bo'ladi-da endi. Hozir o'sha yashikda olingan ramkalarimiz, asali bor ramkalarimizda asalni olish uchun olib ketishdi. Endi asalni olib bo'lib, keyin bu yoqqa olib kelib, yana mana hozir bo'sh ramkalarga orasiga terib chiqiladi. O'sha tartib bo'yicha qaysi yashikdan chiqqan ramka bo'lsa, aynan o'sha yashikka kiradi. Bu endi arilarni bir-biri bilan haligi begona yashikda yurgan ari boshqa yashikka kirib qolsa, qolganlari qabul qilmaydi. O'shaning uchun nobud bo'lib ketib qoladi. Shuni oldini olish maqsadida qilingan. Shu orada men ana tog'larda qanaqa joydaligini bir joylardaligimizni ko'rsatib o'taman, ko'ryapsizlarmi?
Havosi ham toza. Qishloq sokin, asablaringiz dam oladi deydi-yu, shunaqa joydamiz hozir. Ubaydulla aka, Xo'p, vaqtdan o'tkazmaylik-da. O'sha bor. so'rayman degan asalarini suti. Rosa shifobaxsh deyiladi-yu. O'sha bo'yicha. Endi men eshitganman, shifobaxshligini bilaman, lekin to'liqroq bir o'zingiz gapirib bersangiz zo'r bo'lardi-da. Asalarining sutini shu aridan olsak, ari shifobaxshligi juda yaxshi me'yorda ketadi. Hop. Asalarida ko'p kasalliklarga sutini shifobaxsh deyishadi. Buni biz bilganimizdan har xil ichki organizm kasalliklariga, shunaqa nimalarga tabobat olamida keng me'yorda qo'llanishadi. Faqat asalari, uni tevasida chiqadigan, lutugin atrofidan chiqadigan propolis nimalari bor shifobaxshligi. Foydasi ko'p. Endi qaysi mahal hozir Hozirgi mahalda chiqmaydi. Ha, Chiqishi mumkin, lekin kam miqdorda. Asosiy chiqadigan mahali bahorda, shu aprel, may oylarida ko'proq yig'im-terim shu ishlar olib boriladi. endi asalini tushunamiz, mana hozir arilar ishlayapti. Gullardan nektarni yig'ib kelib nima qiladi? Asal to'playdi. Bu suti o'zi qayerdan paydo bo'ladi? Suti shu g'umbak asalari podshosini olingandan keyin o'sha urug'dan ari o'zi ichiga haligi organizmdan sut chiqarib o'shanga tashlaydi urug'ga. Haligi narsa g'umbak paydo bo'ladi. Haligi g'umbakni ichidan o'sha sutni yig'ib olinadi. Grammi, yarim grammlab yig'ib olinadi. Bu narsa ozmi haligi kichkina narsadan to'plab chiqiladi. O'sha arini urug' lichinka urug'idan tashlagandan keyin o'sha holatda kelib chiqadi. G'umbakni ichidan chiqadi. Asalari o'zi suti bilan haligini boqishga tashalgan urug' ichidan yig'ib olinadi. O'sha narsa asalarning suti deyiladi. O gram, ya'ni milligram Milligramdan yig'ib chiqiladi u narsani. Juda mehnati, hashami ko'p narsa. Lekin shifobaxshligi juda katta haligi o'zgartirish shifobaxshligiga ega narsa. Buni ishlatish nimasini o'sha tegishli o'zlarining tabobatga tegishli jo'tidagi nimalarga uchrashsa, o'shalar maslahat berishadi, o'sha orqali ishlatishadi. Haqiqatda havosi toza ekan-a. Toza Hozir havoda bu toza havoda bo'lgan asal ham juda shifobaxshligi yanada 100% bo'lsa, hozir bu holatdagisi 150-200% ga boradi shifobaxshligi, xudo xohlasa. hozir qarang. Baribir ko'pchilik ko'radi videoni. Chunki ariga qiziqadigan, yo bo'lmasa umuman qiziqmaydigan odam ham kecha bir ko'rayinchi deb turib ko'rsa kerak deb o'ylayman-da. Asal olamiz deysa, asal siropi? Asal sirop xudo xohlasa yetkazamiz. Bundan boshqa joydagi to'ppalarimizda ham bor. Xudo xohlasa tog'asal deyishadi, paxtasal deyishadi, yantog'asal deyishadi. Shunaqalarga yetkazib beramiz, xudo xohlasa so'raganlarga. Hop. Ha, kelavering. Kelavering. Mana asali olingan ramkalar keldi. Bu 3 tur. Qaysi biri keyin? Bu turakan 0 keladi, ana bunaqasiga Bunaqa chizilgan. chizilgan? Yo'q, chizig'i yo'q. Chizig'i yo'qmi? 0, chizig'i yo'q Mana. kerak. Menga bittasini menga bering. Chizig'i bormi, farqi yo'q, bittasini bering. Asal olinganini, boyagi asal olinmagan ramka bilan uni farqini ko'rishsinmi? Sizlar joylab turaveringlarmi?
Mana asali olib bo'lingan ramkalarimiz. O ustini plomba qilib bekitib tashlagan. Bu yerda pichoqda kesib olinadi-da. Kesilmay qolib ketgan bitta ikkitasida jicha picha asal qolib ketadi. Bu endi hech nima qilmaydi bu. Xudo xohlasa ikkinchi kundan boshlanadi. Mana bu bir ekana, unaqasi yonmachasiga chizilgan. Bormi yo'q? Hop, sizlar endi bu yerda eshitib turinglar. Men ichkariga kirib asal olinishini ko'rsataman. Eng qiziq joyi shu bo'lsa kerak o'zi. Bo'dil aka, mikrofonni menga beravering ichkarida. Men endi amakimlarni, tezda amakimlarni boshlarini o'rtaman. O'rtoqlar bitta-bittadan like bosib ko'rasizlar. Bu video nima deydi? Qiziqish uchun, vaqtingizni maroqli o'tkazish uchungina chiqarilyapti. Bir reklama yoki bo'lmasa asal sotish, boshqasi emas. Asal o'zi shundag'iga ham o'zimizni qishloq, qo'ni-qo'shnidan ortmaydi asli. Lekin kerak odamga topib ham berilaveradi. Havoni qaranglar, dahshat berib. Rosa salqin joylar ekan. Endi mana shu asal oladigan joyimiz hozir bu yerda. Oldin ruxsat so'rab olaylik, kirib video olishga keyin ichkarida davom etamiz. Mana asal olishda eng qaynoq nuqtasi mana shu yerda. Bu ramkani qaranglar. Asal bilan to'lib 4 kilocha bor bunda. Endi bu tarafini qaranglar. To'la asal. Hozir shuni kesib beradilar. Kesib mana. O, plomba qilib yopishtirib tashlagan joylarda pichoqda kesib olinar ekan-da. Asalini ochib olinar ekan. Meni chaqmanglar ama. Sizlar ham gapiraysizlar. Begacha skori yetib kelmaydi lekin. Doktorlar o'zimiz bilan bo'lsa ham. Mana pichoqda shunday qilib kesib olinadi. Mana bitta uzataymi mana o'qimda. Voy, asalni oqishini mana. Ya, to'xtaydi. Oqilmaymi? Oqilib qo'yaver nega? Kichkina bilib keladi. Katta deb o'yladim. Oqilib maniga bir ham qo'yaver. O'zi asali tomchilab oqib tushyapti. O, kesilgan joyda tomchilab asallar oqib tushyapti. Mashta o'zi Allohning haqiqiy mo'jizalaridan bittasi mana. Bizning kanalimiz o'zi qo'y boqish, qo'y yemlash to'g'risida bo'lsa ham bu obunachilarga haligida vaqtini bemalol nima deydi, maroqli o'tkazish uchun bitta video. Endi asalda eng ajratib olishni qizg'in joyi. Mana qaranglar. Asal oladigan dish mana asalimiz. Endi ichida manaqa ayrini tuxumlari boshqasi bilan uni tozalab olinadi-da. Hozirgi qo'yganingiz bo'sh manu, ha? Ramkalarida shunday terib endi qarab turinglar. O, mana idish devoriga asallar sachrab chiqib, pastga oqib tushib boraveradi.
ichkaridagi asalni qaranglar, rangini, tiniqligini. Mana tog' asali sizlarga. Tortuvdim hozir. Bu endi oddiy fizikada, bu endi oddiy fizika. Mana bo'ldi. Markazdan qochma kuch deydi-yu, shunaqa qilib sachrab chiqib kelaveradi asallar. Oxirida asalimiz bir me'yorga yetgandan keyin mana shu yerdan ochib to'kib olinadi. Ikkinchi tomoni. Endi ikkinchi tomoni. O, asallar sachrab chiqsin. Shu bilan ramkalarni olib borib yoshlarga qaytadan joylab qo'yilaveradi. Arilar o'zi yana atrofda gullar serab asalni yig'ib olaveradi qishki sezoniga. Yana bir marta olinadi. Ikkinchisi. Yo, yana bir marta. Yaxshi bo'lsa yana o'lmaydi. Baharda uchmay qo'y. Asalni hozirdan aytdim-da. Mana adresni ham aytib bering. Qataman qaror. Adres Ertoshsoy. Ertoshsoyda Keravadi. olinyapti hozir. Uy adresini ayting keyin. Baydami? Yo, yo. Uy adresni bilsadi, Namangan, To'raqo'rg'on, Qatag'on saroyda. Unda yaxshi. O olamiz deganlarga yetkazib ham berilaveradi. Dastavkasi bor. Ha, dastavkasi ham bor. Berilaveradi. Muammo yo'q. Xil kelsa bo'ldi xolos. O'zbekiston bo'ylab. 100 kilo, 200 kilo olaman deganga ham, ha? O'zi narx qanaqadan chiqadi hozir? Tog' asali. Narxini ham belgilaydi. Shu 150 ming. Qattiq qiynaldi. Yangisimi yo eski narxmi? Shu narxda sotamiz. Bu yilgi narximiz kilosiga 150 ming so'm ekan. Tog' asali. Ammo mana atrofni ko'rsatdim, yana bir bor ko'rsatib qo'yaman. Mana tashqariga chiqib, buyoqdan haqiqiy tog'ni muhti. Hamma yoqda shifobaxsh o't o'lan giyohlarning gullari. Bunaqa joylarda o'zi yashag'argilaring kelib ketadi-da. Qaranglar. Chang yo'q. Atrofni qaranglar. Dahshat. G'ubor yo'q. Ana tog'liqlar. Asallarimiz mashalardagi gullardan ham asallarni yig'ishtirib kelishayotganda. Dam olishga kelganlar mana shu yo'llarimizdan kelib ketishaveradi. Biz arilarimiz bo'lsa shunday, tog'da biqinida mana asal olish jarayoni ketyapti. Qiziqqanlar o'rtoqlar laykni bosib qo'yasizlar, ayamaysizlar laykni. O'zi asosan kanalimiz chorvachilik, aynan chorvachilikda qo'y, qo'chqor, sog'liq, boqish, shuni savdosi bo'yicha bo'lgani bilan bu videomiz istisno tarzda qo'yga qiziqqan odam albatta chorvachilikda boshqa xillariga ham qiziqib shunchaki qiziqish uchun bo'lsa ham ko'radi degan umidda videoni joylashga jazm qildik. Endi qo'y baraka deymiz. Allohning yana bir baraka beradigan ne'mati bu asalari bo'ladi. Qo'y boqqan, asalari boqqan odam hayhaylab
cho'ntagida minglab dollar, millionlab dollar yurmasa ham, lekin shu topayotgan 3-4 so'm puli ham barakali bo'lib, Alloh shu 3-4 so'm pulini barakali qilib beradigan bo'ladi. Shuning uchun aytiladi, qo'yda yana asalarida ham baraka bor deb. Videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, like qo'yinglar o'rtoqlar, mehnat uchun ko'rsatayotgan mana emotsionalniy vaziyatlar uchun. Birodarlar, mana hozir asalimiz bir me'yorga yetdi. Medagonimizda asalni to'kib tushirib olmasak bo'lmaydi. To'lganligi uchun. To'lganligi uchun. Mana sizlarga eng shirin joy-da bu. Mana sizga asal. Qancha kerak? Mana sizga asal tiniqligini. O Nargiz hammada ham azabanka bormi? Bor. Oladiganmi? Ha. Ichkarida mana hali asal bor, ichkarida ko'p. Mana o'rtoqlar, haqiqiy shifobaxsh asal, tog'da asali.